echkining o'ch olishi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Baland tog' bag'ridagi sir o't ko'k vodiyda bir echki o'z bolalari bilan yashar ekan. Birinchi bolasi bulbuli, ikkinchisi gulsari, uchinchisi sarguli, to'rtinchisi xamir turish, beshinchisi mirza xo'rish, oltinchisi esa lola qizg'aldoq deb atalar ekan. Echki bolalarini judayam sevar. Ular uchun hatto o'z jonini ham ayamas ekan. U har kuni tog' bag'ridagi o'tloqqa o'tlagani chiqib ketar ekan. Bolalariga esa eshikni ichkaridan tambalab olishni, uydan hech yoqqa chiqmaslikni tayinlar ekan. Shundan keyin ko'm-ko'k o'tloqdagi barra o'tlardan to'yib-to'yib yer, baland tog' bag'ridan sharqillab oqib tushayotgan shishadek tiniq buloq suvlaridan qonib-qonib ichar ekan. Uning butun fikri zikri bolalarini boqish ekan. Bolalari uchun tog'dagi qalin barra o'tlardan yig'ib qopga solib, ularni ko'tarib uyiga qaytar ekan. U eshikni ohista taqillatib, muloyim ovoz bilan bolalarni chaqirib, shunday der ekan: Bulbulijon bolam, gulsarijon bolam, sargulijon bolam, xamir turish bolam, mirza xo'rish bolam, lola qizg'aldoq bolam, och eshikni jon bolam, qopim to'la o't keltirdim, yelinim to'la sut keltirdim, och eshikni jon bolam. Shunda echkichalar quvonishib eshikni ochar ekanlar. Ona eshik keltirgan maysa o'ti va shirin suti bilan bolalarini xo'p to'yg'izar ekan. So'ngra ularni yalab, yulqab, erkalab uxlatar ekan. Ertasiga echki yana bolalarini emizib, ularning oldiga barra o'tlarni tashlab o'tloqqa jo'nar ekan. Ular shunday rohatda yashab yurganlarida boshlariga bir ish tushibdi. Shu yaqindagi g'orda bir bo'ri paydo bo'lib qolibdi. Bu och bo'ri keksaligidan o'z to'dasidan ajralib shu yerda qolgan ekan. Uning niyati shu oradagi kuchsiz hayvonlarni tutib yeb kun ko'rish ekan. Ona echki o'tloqda o'tlab yurgan vaqtida bo'ri ham uyqusidan uyg'onib g'ordan chiqibdi va rohat qilib kerishibdi. Uning qorni o'lgudek och ekan. U tumshug'ini yuqori ko'tarib havoni iskabdi va uvullab yuboribdi. Echki isi kelyapti. Shu yaqin o'rtada echkilar borga o'xshaydi. Qornim ham ochgan edi. Cho'q soqol befahmlarni massa qilib yeydigan bo'ldim. Bo'ri shunday debdi-yu, dumini qisib
g'ordan vodiyga qarab sekin yo'l olibdi. O'tlab yurgan ona echki burini ko'rib, yelkasidagi o'tni bir chetga qo'yibdi. Nayzaga o'xshagan shohli kallasini bo'ri tomonga qaratib olibdi. Ayyor bo'ri echkini chalg'itib, uning yon tomonidan yaqinlashmoqchi ekan. Ona echki o'zini o'nglab, bo'rini shunday suzibdiki, o'tkir nayzadek shoxining uchlari bo'rining qornini yorib yuborishiga oz qolibdi. Bo'ri dumini qisib, undan chetlashibdi. Unga qarab debdi: "Hali shunaqami? Shoshmay tur, xab senimi? Sen bilan, hali sen bilan boshqacha gaplashaman." Echki uyiga qaytibdi. Bo'ri ham uning orqasidan qorama-qora boraveribdi. Echki o'z uyiga yaqinlashganda, bo'ri shu uy yaqinidagi o'pqonga tushib olib, echkini kuzatib turibdi. Echki esa mayin ovoz bilan bolalarini erkalab chaqirib, eshikni ochishlarini so'rabdi. Bolalari eshikni ochib, ona echki ichkariga kiribdi. "Bolalarim, endi ehtiyot bo'linglar. O'tlog'imizda bir yovuz bo'ri paydo bo'libdi. U menga hujum qildi. Men zo'r qutulib qoldim. Men yo'q paytda eshikka chiqmanglar. Tag'in bo'ri kelib, sizlarni yeb ketmasin." "Me. Xo'p, onajon, ehtiyot bo'lamiz." debdi echkichalar. O'pqonda o'tirgan bo'ri esa echki uyga kirishi bilan u yerdan chiqib, uyga qarab o'zicha xursand bo'libdi. "Bay, bay, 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 bay. Men onasini yemoqchi edim. Bu yoqda semas, semas, dombog, dombog bolalar bor ekan. Onasining go'shtiga tishim ham o'tmas edi. Bolalarning go'shti menday keksa bo'ri uchun yaxshi, yumshoqqina. Ertaga yo'q, onasi ketgan mahalda kelganim bo'lsin." Bo'ri shunday deb o'ylabdi va g'orga qaytibdi. Ertasi ona echki o'tlagani ketganida, bo'ri echkining uyiga kelib, xuddi ona echkidek eshikni taqillatibdi va qo'pol, xirildoq ovozi bilan ashula boshlabdi: "Bulbul bolam, lola qizg'aldoq bolam, orqam to'la o't olib keldim. Idishim to'la sut olib keldim. Eshikni oching, bolalarim." Eshki bolalari bu ashula onalariniki emasligini sezishib, sarosimaga tushibdi. "Bu ovoz sira oyimiznikiga o'xshamaydi. Bu xirildoq tovush bilan ashula aytayotgan kim? Bu ovoz oyimniki emas." "Men oyilaring bo'laman." "Yo'q, sen bizning onamiz emassan. Onamizning ovozi senikiga o'xshash xirildoq emas. Onamiz oppo, ovozlari ham mayin." Echki bolalari shunday deb eshikni ochishmabdi. Shunda bo'ri hech narsa qilolmay, tarvuzi qo'ltig'idan tushib qaytib ketibdi. U shu ketganicha to'g'ri tog' bag'ridagi katta archa tagiga borib o'tirib, echki bolalarini qanday qilib qo'lga tushirish haqida o'ylay boshlabdi. O'ylab, o'ylab, oxiri bir yo'l topdi.
U tiniq buloq suviga tushib, tanasi qurimasidan turib, tog'lar orasidagi ohakli joyga boribdi. Va kukundek bo'lib yotgan ohakni ustiga ag'anab olibdi. Shunda uning junlari xuddi ona echkinikiga o'xshab oppoq bo'lib qolibdi. Shu holatda yana echkining uyiga kelibdi. Eshik tirqishidan qarasa, uyda echki bolalari o'ynab yurgan ekanlar. Shu vaqt eshik oldiga kelibdi-da, ohista tiqillatib, ovozini ona echkinikiga o'xshatib, hashula boshlabdi. Bulbulijon bolam, gulsarijon bolam, sargulijon bolam, qamirturush bolam, mirzaxo'rish bolam, lola qizg'aldoq bolam, och eshikni jon bolam, qopim to'la o't keltirdim, yilinim to'la sut keltirdim, och eshikni jon bolam. Echki bolalari o'z onalarining tovushiga o'xshagan bu tovushni eshitib, sevinib eshik oldiga kelibdilar. Gulsarijon eshik zanjirini endigina tushirgan ekan hamki, sabri chidamagan bo'ri bor kuchi bilan ichkariga intilibdi. "Me qochinglar, bo'ri ekan, qochinglar, qochinglar!" deb qichqiribdi. Sargulijon va Gulsarijonning o'zi o'sha zahoti eshik orqasiga berkinibdi. Qolganlari esa duch kelgan joyga, biri o'choqning ichiga, biri sandiqning ichiga, biri uyning tokchasiga berkinishibdi. Bo'ri tandir ichiga, eshik orqasiga va taxmonga bekinib olgan echkilardan boshqa 3 ta echki bolasini o'zi bilan olib kelgan qopiga solib chiqib ketibdi. Bir ozdan so'ng ona echki o'tloqdan qaytib kelibdi. U eshikning ochiq qolganini, uydagi hamma narsaning ag'dar to'ntar bo'lganini ko'rib, yugurib uyga kirsa, hech kim ko'rinmapti. U titroq tovush bilan bolalarini chaqiribdi. Hech kim javob bermabdi. Ikkinchi qayta chaqirganida taxmonga, tandir ichiga va eshik orqasiga yashiringan 3 bolasi oldida paydo bo'libdi. Ular onalariga yig'lab siqtab bo'lgan voqeani aytib beribdilar. Ona echki qattiq qayg'uribdi. U bo'ridan qanday qilib o'ch olish yo'lini juda tez o'ylab topdi. Hali bo'ri orqalagan qopi bilan tog'dagi g'orga yetgunicha o'ylagan rejasini amalga oshiribdi. Echkining hovlisida eski o'rasi bor ekan. Echki bu o'raga olov yoqdi. Olov lahcha cho'q bo'lgach, o'raning ustiga bir eski bo'yrani tashlab, uning ustiga sholcha yozibdi. Sholcha ustiga esa ko'rpachalarni solib, dasturxon yasatdi. O'zi esa o'sha zahoti qozon tovoqqa unnab, oshning harakatiga tushibdi. Oshga guruch solib damlabdi. Bolalarini uyda qoldirib, o'zi bo'rini izlab ketibdi. Qidirib-qidirib uni topdi. Bu vaqtda bo'ri qopdagi echkilarni g'orga qamab, o'zi g'or oldidagi supachada dam olib yotgan ekan. Echki unga ta'zim qilib salom beribdi va qo'lini ko'ksiga qo'yib, "Me, bo'ri aka,
Men yo'g'imda bolalarimdan uchtasini qandaydir noma'lum maxluq yeb ketibdi. Men shunga osh pishirib, sizni chaqirgani keldim. Agar janobingizni ko'ngillari tilasa, bizni uyimizga qadam ranjida qilsalar. Bo'ri sevinib ketibdi. Ichida eshki bolalari tura turishsin. Men borib, avval ularning onasi pishirgan oshni yeb, mazza qilib qorin to'yg'izay. Ularni yeyish qochib ketmas, deb o'ylabdi. Echkining taklifiga darrov ko'na qolibdi. Ular echkining uyiga kelibdilar. Noz va ne'mat bilan to'la dasturxonni ko'rgan bo'ri o'ri ustiga solingan qalin ko'rpacha ustiga endi o'tirmoqchi bo'lgan ekan, bo'yra o'pirilib bo'ri o'ri ichiga ag'anab tushdi. Lahcha cho'g' ustiga tushgan bo'ri birdan dotlab yuboribdi. Voy dod, voy jonim, kuyib ketyapman. Qutqaringlar, qurib ketkur echki, meni tortib ol, tortib ol. Shunda echki kulib, bo'rining voy-voylashini obdon tomosha qilib, keyin debdi. Men hech qisi yo'q, taqsir. Menda kuyganni dorisi bor. Shunda bo'ri o'ri ichida dotlab turib so'rabdi. Voy dod, voy dod, kuyganga nima dori? Me, qalampir dori. Me. Voy, tashla, tashla qalampirini. Echki o'riga bir shoda qalampir tashlab yuboribdi. Bo'ri u qalampirlarni kuygan joylariga ishqagan ekan, bir alami 10 bo'libdi. Bo'ri battar baqiribdi. Voy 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 voy! Qalampiring bo'lmadi. Battar achitib yubordi, voy jonim. Voy jonim. Oy ichki, kuyganga nima dori? Ne? Tuz dori. Tashla tuzingni, tashla. Echki bir xumcha tuz tashlabdi. Bo'ri tuzni badaniga surtib yana dotlabdi. Meni nima qilding? Hoy echki, boshqa dori ber. Kuyganga nima dori? Me, chaqir tikanak dori. Me. U bir quchoq chaqir tikanak tashlabdi. Bo'ri unga ag'anabdi. Uning azobi 100 barobar ko'payibdi. U qattiq-qattiq qichqirib echkiga yolvoribdi. Jon echkoy, jon echkoy, meni bu azoblardan qutqar. Aytganingni qilaman. Bolalaringni qaytaraman. Qaytib hech qachon senga va bolalaringga ko'z olaytirmayman. Bo'rining shu gapidan keyingina ona echki bo'rini o'radan qutqarib olib, yaralariga malham bosibdi. Bo'ri esa omon qolganiga shukr qilib, echkining g'orda qolgan bolalarini onasiga qaytarib, o'zi bu yerlardan bir umrga bosh olib ketibdi. Echki esa omon qolgan bolalari bilan tinch yashab, murodu maqsadiga yetdi. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.